Biz hazır Munira panondalarga keldik. Kim dur? Bolalarni ko'rigidan o'tkazib qo'yamiz. Doktor ko'rigidan, ya'ni pediatr ko'rigidan o'tkazib qo'yamiz. Mana Imron, Kamron. Bularni nimaga bir xil kiyintirasiz? Deyishingiz mumkin. Ko'pincha bular talashishadi kiyimlarni. Menga nima unaqa bermagansiz deydi bunisi. Menga nega unaqa short chiqmasiz? Menga nimaga futbolka unaqa emas deydi. Shuncha ko'pincha bir xil kiyintiraman. Ushib ketmaslik uchun kelasiz. Mana. Shunaqa. Biz hozir kirib chiqamiz endi pediatr oldilariga. Hozir pediatr ko'rigidan chiqdik. Bir oyda yoki 2 oyda baribir bolalarim bilan borib, pediatr ko'rigidan o'tib turamiz. Va sizlar ham farzandlaringizni olib borib, albatta ko'rikdan o'tib turinglar. Hozir yaxshi, mana bolalar sog'lom, Allohga shukr. Faqatgina ota-onalar har oy olib borib turishingizni iltimos qilamiz, chunki farzandlarimiz sog'lig'i biz uchun zarur, chunki bizning kelajagimiz farzandlarimiz. Endi esa uyga yetib keldik va nimani boshlaymiz deganda, og'iz ocharga ovqat boshlaymiz. Va bugun gazda emas, multivarkada ovqat qilmoqchiman. Qani ko'ramiz bugun ham qanaqa qilib ko'ramiz, qanaqa chiqar ekan. Kecha og'iz ocharda men par qildim. Multivarkada qildim. Yomon chiqmadi. Nima bahonasida gazimiz nimagadir pasayib ketgan ekan. Shu bahonada shu multivarkada qilishga qaror qildim. Qilib ko'rdim, yomon chiqmadi bu ham. Oddiygina dimlama qilib qo'yaman. Mana hamma narsani solib oldim. Endi esa dimlab qo'yamiz, faqat boshqa funksiyasiga qo'yib dimlab qo'yamiz. الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين أولئك هم المفلحون ما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم